Yer talashuv. Nega ingushlar Chechenistondan darg'azab bo'lmoqda? Mavzu tafsilotlari bilan Ahmad Umar. Rossiya janubidagi Ingushetiya Respublikasi shusiz ham notinch bo'lgan Shimoliy Kavkaz mintaqasidagi yangi ziddiyat markaziga aylanib qoldi. Bir haftadan beri odamlar Ingushetiya rahbari Yunusbek Yevkurov va uning chechenistonlik hamkasbi Ramzan Qodirov 26 sentyabrda imzolagan yer almashish bo'yicha bitimdan norozi bo'lib mitinglarga chiqmoqda. Ko'plab ingushlar eng sara yerni uzoq tog' yeriga almashtirish nomaqbul ekanini aytmoqda. Norozi bo'layotgan kishilar Yevkurovning iste'fosini talab qilmoqda. Ular respublika rahbarini bitimga qo'l qo'yganlikda va xalq manfaatini himoya qila olmaganlikda ayblamoqda. Bir haftadan beri davom etayotgan noroziliklarning oxiri ko'rinmaydi. Namoyishchilar 2 kun oldin chodir va o'rindiqlarini shaharning markaziy maydonidan radio va televideniya kompaniyasi oldiga ko'chirdi. Shahar hokimiyati namoyishchilarga 15 oktyabrga qadar o'tirgan holda namoyishni davom ettirishga ruxsat berdi. Bitimning maqsadi ikki respublika o'rtasidagi chegara bahsiga nuqta qo'yishdir. Sovet ittifoqi tarqab ketganidan so'ng oradan bir yil o'tib, 1992 yili Chechen-Ingush avtonom Sovet Sotsialistik Respublikasi ikkiga bo'lingan edi. Ikkalasida musulmon aholi ko'pchilikni tashkil qiladi. Hudud almashishga qaratilgan ushbu bitim ikki respublika o'rtasida chegarani demarkatsiya qilishga oid yirik bitimning bir bo'lagidir. O'tmishda ham chegara bilan bog'liq chalkashliklarni aniqlashtirib olishga urinishlar bo'lgan edi. 1993 yili Ingushetiya bilan Chechenistonning o'sha paytdagi rahbarlari Ruslan Aushev bilan Jahor Dodayev o'rtasidagi chegara demarkatsiya qilish bo'yicha kelishuvni imzolagan edi. Ammo o'rtadagi vaziyat tarangligicha qolaverdi. Yana bir bitimga 2000 yillarning boshida qo'l qo'yildi, biroq uning ijrosi ta'minlanmadi. Eng so'nggi bitimni Ingushetiya parlamenti 4 oktyabrda ma'qulladi, biroq ba'zi deputatlar ovozlar soxtalashtirilganini iddao qilib chiqdi. Respublika konstitutsion sudi ham yer almashish bo'yicha bitim asosiy qonunga zid ekani haqida qaror chiqardi. Ingushlar yerni berishga oid har qanday bitimni og'riqli masala deb biladi, deydi Gruziyaning strategik va xalqaro tadqiqotlar jamg'armasi eksperti Aleksandr Kvaxadze. Ingushetiya 1992 yili talash bo'lgan Prigorodniy tumanini Shimoliy Osetiyaga boy berdi. Mojaroda taxminan 600 kishi halok bo'ldi. Ularning aksariyati ingushlar edi. Kavkazskiy Uzel sayti Checheniston yer almashishni yerni bosib olishga aylantirdi deb yozdi. Saytning 9 oktyabrdagi maqolasida Checheniston Ingushetiyadan ko'ra 26 barobar ko'p yerga ega bo'lgani aytiladi. Xabar qilinishicha, avgust oyida quruvchilar Checheniston xavfsizlik kuchlari himoyasida Ingushetiyaning Sunjen tumaniga yo'l qurgan. Qurilish jarayonida tabiat qo'riqxonasidagi noyob daraxtlar kesilgan, tuproq qatlamiga zarar yetgan. Ingushetiya chegarasidan 2 kilometr ichkaridagi Arshti qishlog'ida Checheniston chegarasini o'rnatishga urinish bo'lgan. 2013 yili Checheniston Ichki ishlar vazirligining Qodirovchilar deb ataladigan 300 nafar maxsus askari Ingushetiya hokimiyat idoralaridan ruxsat olmay turib, o'sha Ingush qishlog'iga kirib bordi va o'sha yerdagi politsiya kuchlari bilan to'qnashdi. Qodirovchilarning bunaqa xatti-harakatlari Ingushetiya rahbarlarini cho'chitib qo'ygan ko'rinadi. Shu sababli ular vaziyat keskinlashishi oldini olishga harakat qilgan. Yevkurov sentyabr oyi o'rtalarida chegaradagi vaziyatni nazorat ostida deb aytgan edi. Ekspertlarga ko'ra, Qodirov o'z ta'sirini ham Chechenistonning hududini ham kengaytirishga intilmoqda. Kelgusida Dog'istondan ham yer olishga urinish bo'lishi mumkin. Qodirov Dog'istonning Novolak tumanini ham tilga olib keladi, chunki u chechenlar boshqa joyga majburan ko'chirilishidan oldin Chechenistonga qaragan. Ingushetiya rasmiylari bahsga Moskva aralashib vositachi bo'lishini istamoqda. 2012 yili Qodirov bilan Yevkurov ikki respublika o'rtasidagi chegara masalalarini federal darajada muzokara qilishga rozi bo'lgan edi. Ammo Kreml bahsga aralashmadi. Rossiya prezidenti Vladimir Putinning matbuot kotibi Dmitriy Peskov Kreml vaziyatni diqqat bilan kuzatayotganini aytdi. Lekin uning fikricha, ikki respublika ayni masala yuzasidan o'zlari kelishuvga erishishi lozim. Kvaxadzega ko'ra, Qodirovning Rossiyada yuqori mavqega ega ekani Kreml qaror chiqarishida unga yon bosishini anglatadi.